Assalomu alaykum, hurmatli bizlarni kuzatuvchilarimiz, Mastona Med klinikasini obunachilari. Bugun sizlarga klinikamizda o'tqop yuvish jarayonini to'liq обзор qilib ko'rsatib beramiz. Ko'plab ko'plab kelayotgan savollarga jarayonda javob berib ketamiz. Birinchi savol: tomog'imda og'riq bo'lmaydimi, шланга yutayotganimda deganlarga lidokain ishlatamiz. Lidokain spreyi bu tomoqdagi чувствительность, sezuvchanligini kamaytiradi. Tomoqda og'riq his qilinmaydi. 100% hammaga mumkin. Bemorimizni, qizimizda muammolari nima? Yuzdagi toshmalar, угри lardan keyin qolgan dog'lar, oshqozonda behuzurlik, jig'ildon achish, hazm bo'lmasligi, ich qotish muammolari bor. Endi boshladik. Protsedurani ko'rsatib boraman. Ha qilamiz, tilni chiqaramiz. Lidokain ta'siri 5 minutdan 7 minutgacha bemorimiz o'tirib